Poyabzal xarid qilishda assortiment ko'pligi juda ham katta ahamiyatga ega. Sababi siz izlagan oyoq kiyimni albatta topish ehtimoli juda ham yuqori. Bizda shunaqangi katta assortimentda poyabzallarni sizlar uchun olib kelib tayyor qilib qo'yganmiz. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Кожаный deysizlar, Skechers, Xitoy, Turkiya, har qanaqasidan bor. Sizlarga bugungi обзор qiladigan oyoq kiyimlarimiz kuni kecha olib kelingan oyoq kiyimlarimiz videosini joylaganimizda juda ham ko'pchilik qiziqish bildirishdi. Xudo xohlasa, birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Tim qora, подошва lari ham qora krossovka so'ragan mijozlarimiz uchun bundan keldi. Razmeri 40 dan 44 gacha. Asosiy razmer 40 dan 44 gacha. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Bu oq подошва li Skechers brendiga tegishli. И mana bu xuddi shuni qora rangligi. Bu singlisi, bu qorasi. И mana modelni bir ko'rib o'tsanglar bo'ladi. Buni yengilligi bilan подошва yumshoqligi umuman boshqa tema. Chunki подошва, qaranglar, buni umuman yumshoq и vazn ham o'ta chempion. Синий 40 dan 44 gacha bular ham razmerlar bor. И mana bu modellarimizdan Li-Ning firmasiga tegishli, bundan ham razmerlar bor. И mana bu modelimizni qora ranglisidan ham bor akalar, yumshoq degan modelimizni o'ta, lekin vazn chempion. Bu ham Li-Ningdan, ko'rsanglar bo'ladi. И mana bunaqa скромный model xohlayotgan akalarimiz uchun pol klassik kiyimlarga ham yaxshi kombinatsiya bo'ladi bu. Ko'rsanglar bo'ladi. Boss brendiga tegishli ekan. И buni xuddi shuni bog'ichsiz variantidan ham kelgan. Bularni ham razmerlari 40 dan 44 gachamiki, 45 gachami ekan bular. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli ishlangan. Keyingi modellarimiz Ecco modellarimiz. Kuni kecha ochib ko'rsatganimizda ko'pchilik qiziqish bildirdi. Bu Ecco brendiga tegishli emas, lekin model Ecco bilan birga bir juda ham yumshoq va yengil ishlangan. Buni razmerlari 39 dan 44, 45, 46 gacha ekan. Bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi yoki do'konimizga kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Izohlarda narxlarini ham, xudo xohlasa, qoldiramiz. И Ecco modelimizni сеточный si, bu великан razmeri ekan. 45, 46, 47 razmerda ekan bular. Bular ham кожаный sifatlisi. Bundan tashqari ham do'konimizda anchagina yangiliklarimiz, Skechers, Todus deysizlarmi, har qanaqa modellarimizdan bor. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Hozir yana bugungi kun kechki paytga yana shunaqa assortimentlarimizdan anchaginasi keladi. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni albatta Amirchus do'konida kutamiz. Salomat bo'linglar.